assalomu alaykum aziz do'stlar siz amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz studiyada men odil ro'zaliyev bugungi xabarlar tafsiloti bilan tanishing aqsh harbiy dronining havoda rus samolyotlari bilan yuzma yuz kelishi natijasida qora dengizga qulashi ukrainada urush boshlanganidan beri ilk bor aqsh va rossiya o'rtasida to'g'ridan to'g'ri to'qnashuvga olib kelishi mumkinligi aytilmoqda aqsh tarafiga ko'ra Reaper deb ataluvchi mq 9 droni qora dengizning xalqaro suvlari uzra uchayotganida rossiyaning ikkita su 27 qiruvchi samolyoti bilan yuzlashdi pentagon matbuot kotibi pet Ryderning aytishicha samolyotlardan biri dron propelleriga urdi dron ustidan bir necha bor yoqilg'i quyishdi natijada dronni boshqarayotgan operatorlar uni xalqaro suvlarga tushirishga qaror qildi pentagon rus uchuvchilari harakatini xavfli mas'uliyatsiz va noprofessional deb atadi aqsh harbiy havo kuchlarining bildirishicha dron razvedka va kuzatuv vazifalarini bajarayotgan bo'lgan ayrim manbalar dronda qurol bo'lmaganini aytadi rus samolyotiga ham zarar yetgan deb o'ylaymiz to'qnashuvdan so'ng uning qo'nganini bilamiz qayerga qo'nganini ayta olmayman, ammo uchuvchilar o'zini o'ta noprofessional darajada tutdi deydi pentagon vakili rossiya mudofaa vazirligining so'zlovchisi igor kanashenkovning aytishicha esa amerikaning transponderlari o'chirilgan pilotsiz droni qora dengizning qrim yarim oroliga yaqin joyida rossiya maxsus harbiy amal paytida samolyotlar kirishi uchun vaqtincha taqiqlangan chegarani buzgan нтифиу buzg'unchini qarshilash uchun havoga navbatchi samolyotlar ko'tarilgan keskin manyovr paytida dron boshqaruvni yo'qotib suvga tushgan rus qiruvchi samolyotlari qurollarni ishga solmay dron bilan to'qnashmay bazaga eson omon qaytib bordi deydi general leytenant turkiya mudofaa vaziri xulusi oqar turkiya vaziyatni kuzatayotganini voqea bo'yicha har ikki taraf vakillari bilan bog'lanilganini bildirdi matbuotdagi xabarlarga ko'ra dron qoldiqlarining rossiya qo'liga tushmasligi uchun aqsh uni dengiz tubidan olib chiqishga harakat qiladi ammo shu topda yaqin atrofda amerikaning birorta kemasi yo'qligi sabab buning yaqin orada imkoni bo'lmasligi mumkin ruslar bu ishni birinchi bo'lib uddalasa amerikaning jangovar droni qanday tuzilgani va qanday ishlashini o'rganishga harakat qilishi mumkinligi aytilmoqda qora dengizdagi voqea ketidan rossiyaning aqshdagi elchisi anatoliy antonov davlat departamentiga chaqirtirildi elchining aytishicha dron uchgan hududning maxsus harbiy amaliyot paytida yopilgani haqida barcha davlatlar xabardor qilingan edi я считаю что это настоящая провокация nazarimda bu g'irt provokatsiyaning o'zi bizni ma'lum harakatlarni qo'llashga undab noprofessionalizmda ayblashmoqchi dedi antonov vashingtondagi strategik va xalqaro izlanishlar markazi eksperti tom karako rossiyaning o'zini provokatsiyada aybladi sinovga o'xshash narsa bu ruslarga xalqaro suvlar uzra uchib yurishimiz yoqmayapti bundan noroziligini yashirishmayapti aqsh qattiq va aniq javob berishi kerak aks holda zaifligimiz ularni boshqa harakatlarga undashi mumkin deydi u rossiyalik kuzatuvchilar nazarida aqsh droni hududda ma'lumot yig'ib uni ukrainaga uzatish bilan shug'ullangan aqsh ittifoqchilari va qonunchilari ham rossiya harakatlarini qoraladi I want to tell Mr. Putin, janob putinga gapim shuki bunday xatti harakatni bas qilmasangiz istalmagan eskalatsiyaga sabab bo'lasiz dedi aqsh senatidagi demokratlar sardori chak shumer aqsh davlat kotibi entoni Blinken shu hafta afrikaning efiopiya va niger mamlakatlariga safar qilyapti efiopiyada o'tgan yil noyabrda imzolangan tinchlik kelishuvi shartlariga ko'ra tigraylik isiyonchilar yil boshidan beri tank va boshqa turdagi og'ir qurollarini hukumatga topshirdi bosh vazir abi ahmad markaziy hukumatga qarshi chiqqan mintaqa rahbarlarini bostirish maqsadida 2020 yil oxirida Tigrayga qo'shin yuborgan 2 yillik mojaro taxminan 500 ming odamni nobud qildi Blinken bugun Addis Abebada abi bilan uchrashmoqda kuzatuvchilar nazarida abi aqshdan iqtisodiy yordam va o'zaro aloqalarni yaxshilash va'dasini olishga umid qilyapti efiopiyada tinchlikka erishildi deb o'ylamayman harbiy harakatlarni to'xtatishga qaratilgan bitimga kelishildi bitimdan mojarodan tinkasi qurigan efiopiya xalqi va ayniqsa shimoldagi tigray aholisi taskin topdi gumanitar yordam uchun yo'l ochildi aloqa tiklandi yoqilg'i narxi tushdi bu yaxshi xabar ammo aqsh hukumatı shuni bilsinki hamma joyda birday yaxshi emas nafaqat Tigray mintaqasi balki mamlakatning boshqa joylarida zo'ravonliklar davom etmoqda deydi human rights watch tashkilotidan sara yagorbuoth uh, Xalqaro amnistiya tashkiloti ham shunday fikrda We are that Secretary... davlat kotibi blinkin efiopiyadagi barcha uchrashuvlarida inson huquqlariga urg'u berishini istardik ixtilof to'xtaganidan beri shimoliy tigrayda vaziyat yaxshilanganini ko'rdik ammo gumanitar masalalar va inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi mutaxassislarga mamlakat bo'ylab ishlashga imkon berishlarini xohlardik adolat va javobgarlik masalasida ham olg'a qadamlarni ko'rishni istaymiz blinken shularga urg'u berishi kerak deydi tashkilot vakili keyt hikson yil boshida efiopiyaga fransiya va germaniya tashqi ishlar vazirlari ham borib keldi ular mojaro paytida sodir etilgan jinoyatlarni tergov qilishga qaratilgan mexanizm yaratishga chaqirishdi aybdorlar javobgarlikka tortilmasa murosa yarash bo'lmasligini aytishdi aqsh prezidenti jo bayden farmon chiqarib federal agentliklarga 9 oy oldin kuchga kirgan qurol nazoratiga doir qonun ijrosini kuchaytirishni buyurdi har ikki partiya qonunchilari qo'llab quvvatlagan hujjat qurol xaridorlari shaxsiga doir surishtiruvni kengaytirishni ehtimolan xavfli hisoblangan odamlarni qurolidan vaqtincha ayrishga doir qoidalarni kuchaytirishni ko'zda tutadi ikki oy oldin bir odam xitoycha yangi yil bayrami paytida o't ochib o'n bir kishini o'ldirdi to'qqiz odam yaralandi san gabriel vodiysida joylashgan monterrey park shahrida osiyolik amerikaliklar jamoasi markazida ro'y bergan fojia mamlakatimizdagi har bir inson yuragiga pichoq bo'lib qadaldi degan edi o'shanda bayden qurol zo'ravonligini cheklash maqsadida amerika rahbari to'qqiz oy oldin imzolangan qonun ijrosini kuchaytirishga qaratilgan farmonga qo'l qo'ydi demokrat va respublikachi qonunchilar hamkorligida qabul qilingan qonun yigirma bir yoshgacha bo'lgan qurol xaridorlari shaxsiga oid ma'lumotlarni kengroq surishtirishni qurollarni shtatlar aro noqonuniy olib o'tish amaliyotiga qarshi kurashni o'z ichiga oladi ushbu farmonda adliya vaziriga shaxsiy ma'lumot yangi qonun qabul qilmasdan sinchkov surishtirish uchun barcha qonuniy choralarni ishga solishni buyurdim dedi bayden qurol nazorati targ'ibotchilari prezident farmonini olqishladi qonun take... asosan foyda ko'rish maqsadida qurol sotayotgan odamlarga bu ish bilan shug'ullanish uchun litsenziyalangan diler bo'lishni va qurollarni shaxsiy ma'lumotlari surishtirilgan odamlargagina ge sotishni taklif etadi deydi ana shunday faollardan biri mark Collins. o'tgan yili qabul qilingan xavfsizroq jamoalar haqidagi qonunda sudlangan maishiy zo'ravonlarga qurol sotib olishni taqiqlovchi qoidalarni qabul qilish uchun shtatlarga federal mablag' ajratish zo'ravonliklarning oldini olishga qaratilgan dasturlar va ruhiy salomatlik xizmatlari uchun qo'shimcha pul berish ko'zda tutilgan bayden qonunchilarni faolroq bo'lishga undar ekan hujumkor qurollar savdosini man qiluvchi muddati o'tgan qonunni tiklash qurol sanoatini davolardan himoya qiluvchi qonunni bekor qilishga chaqirmoqda kuzatuvchilar buni amerika qurol siyosatida burilish deb atamoqda qurol xavfsizligi uchun harakat demokrat qonunchilarni ushbu masalada chora ko'rishga undashni yaxshi amallayapti nazarimda milliy qurol uyushmasi lobbisining qudrati so'nib boryapti demokrat siyosatchilarni oldingiday qo'rquvda ushlab turgani yo'q deydi ogayodagi universitet dotsenti met lakomb respublikachilar son jihatdan ustun vakillar palatasida qurol nazoratiga doir qo'shimcha qonun qabul qilinishini kutmayotgan faollar nazarida bayden ko'proq farmonlar qabul qilishi kerak jumladan qurol zo'ravonliklari paytida federal hukumat harakatlarini muvofiqlashtiruvchi mas'ul shaxsni tayinlash va qonunni takror buzgan qurol savdogarlarni litsenziyadan ayirishga mas'ul federal agentlik siyosatini yuritish uchun amerikada jon boshiga bir butun o'ndan ikkita mamlakat bo'ylab esa 390 million ta qurol bo'lsa-da, amerikaning qurol nazoratiga oid qonunlari dunyodagi boshqa sanoatlashgan mamlakatlarga qiyoslaganda ancha bo'sh hisoblanadi dasturimizning mana shu joyida unga yakun yasab sizlar bilan xayrlashib qolaman kelgusida ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling